Assalomu alaykum, kanalimizda muntazam kuzatib boruvchi hurmatli obunachilar. Qo'yni zo'ridan boqmoqchimisiz? Mana Abdushi tavsiya qiladigan Saroy qo'y bozori, halol savdo kanallar tavsiya qiladi obunachilar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ylar o'ta velikanidan kelibdi-yu. Qo'yni bittadan ko'rib, kuzatib, kanalni rivoji uchun obunachilar bittadan like tirs tirs bosib turinglar. Xudo xohlasa, bularni batafsil ma'lumotni qo'ylarni haqiqiy zo'rini olib keladigan Ilhomjon akamizga yuzlanamiz. Ilhomjon aka, horman. Assalomu alaykum obunachilar. Qo'yni udonlar keldi. Qo'yimiz soni ko'p uka. Kelishaveradi, xudo xohlasa. Soni cheklanmagan miqdorda. Soni ko'p. Narxi qo'ldan kelgancha arzon qilib beramiz. Xudo xohlasa, Qilamiz uka. Xudo xohlasa, bozordan 3-400 ming arzon qilib berasiz, aka. Qo'ldan kelgancha, uka. Mana qo'ylarni ko'ringlar, hurmatli obunachilar. Qo'y, Qo'y tozalari, uka. Qo'y vahshiy zo'rlar yo'q, aka. Qaylardan olib kelyapsiz bularni? Kelyapti, xudo xohlasa, obunachilar, uka. Udonlardan. Qo'yni ko'ringlar, hurmatli obunachilar. Aka, bu Qirg'iziston Bishkekka, xudo xohlasa. Qirg'iziston Bishkek, uka. Soni nechi bosh, aka, bu yerda? Mayda 35 ta, uka. Soni 35 bosh. 5 bosh. Boshlarini bir qo'ylarni ko'ringlar, akalar. Hammasini sizlar Bitta metr ham tashlab qo'yaylikmi? Metrga ham mayli. Tashlab qo'ydik. Qo'yni ko'ring, uka. Oyoqlari, стойка lari. Qo'ylari, xudo xohlasa, mana tishlari, uka. 4 tish yani. Aka, endi buni ko'p maqtarish kerak yo'q. To'ppa Aka, to'g'ri, uka. qo'y o'zini o'zi maqtar ekan. Dangala gap mana. Yerdan. Mana aka, 80, o yarmini qolib ketyapti. 90 ga qarab ketib qolyapti. Zulmoni ham 85 bitta ko'rib plus. qo'yamizmi? Zo'rlig'i ham mana. 90 va 90 ekan, uka. 90 ga 90 ekan haqiqat. Qo'y. O'ta Olsa tikkan maza ekan. qilishadi, uka. Aka, bundan bitta emas, orasidan tanlab-tanlab chiqaveradi xohlasa. Xo'p, aka, buni yoshi asosan 4 tish. 4 tish, ha? 4 tish. 2 tish, 4 tish. Bo'yi necha santimetrga berasiz, aka? Bo'yini, uka, 85 плюс минус olsin. 85 плюс минус, obunachilar, lekin qo'ylar yaxshi, tepasi kelsalar ham uyaltirmaydigan variantida. Ko'rib olsin, uka. Aka, buni bo'g'ozga berasizmi, qisirg'ami? Bunimi? Ha. 50 50. 50 50. Ha. Ichida bitta ona bolasini ko'rdim, aka. Bolasi bor. Bir dona ona bolasi bor. Bolasi yoshini. Va to'pponchak. Yomon ketdi ama. Yana obunachilar. O'zi ham haqiqiy zo'r ekan. Yuzlariga Chiqar. qo'yib beringlar. O'ta tiniq. Olsin, mana maza qilishadi. Aka, soni nechta dedik? Soni 35 ta, uka. Soni 35 ta. Aka, 35 tasini bir joyga olaman degan obunachilarimizga bitta kelishtirib narx ayting, aka. Oldi qochdi qilmay. Qanchadan dey endi? Bilmayman, aka, endi qo'ydi 9 og'am milliondan seni deyman. Sizga aniq u. Ya 9 million yo'q narx qilmang, aka. Aka, uka. Siz obunachilaringizga 35 dan, uka, tortdim desa, dastlabki Samarqandgacha. Hop. Boladan qilib aytaman narx. Nechi pul? 8 milliondan beraveradi. Barbar, aka. Telefon qilsa kami bormi? Xayrini qilib ishlarni bitiraman. 8 million so'mdan 35 tasini olaman degan obunachilarga kami bor. Bemalol aloqa chiqsalar ishlaring bitadi. Tanlab olishga Uka, tanlab olishga 10 million, 10 milliongacha qo'yib bor buni ichida. 10 milliongacha qo'yib bor. Kelishamiz. Tanlab olsalar, misol, obunachilar плюс минус lari bor. Bor. Ha, kimga qaysi yoqsa, mana skrinshot tashlasalaring, tanlasalaring kelishtirib beriladi. Akamiz yo'lga yuradi. Mirasa qilsa bo'ladigan inson. Mana, qo'ylarni bir ko'ringlar. O'ta zo'rlar. Uka, qo'y ko'p. Soni cheklanmagan. Tas. Obunachilar, выбор ko'p. Выбор ko'p. 100 bosh oshiq qo'y bor mana. Qo'ralar to'la. Kelaverasizlar. Доставка miz qayergacha? Uka, o'ylashmas, yetkazib beraman, uka. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga, aka. Beraman, xudo xohlasa. Obunachilar, qo'ylarni ko'ringlar. Hammalaringni uylaringda yaxshi niyat qilamiz. Allohdan so'raymiz. Hammalaringni qo'ralaringda shundan 20 ta, 30 talab, ey, 100 talab boqish nasib qilsin, obunachilar. Qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, от души tarqatib turinglar, xudo xohlasa, narxini ham kelishtirib berar ekanmiz. Bizni kuzatishni davom ettinglar. Xudo xohlasa, bunaqalardan hali davom ochiq olib kelamiz. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. E'tiborlaring uchun rahmat.